Keyingi yillarda mamlakatimizning har bir hududida osmonopar binolar qurilmoqda. Ushbu qurilishlarda esa e'tibor berish kerak, minglab yoshlar turli yo'nalishlarda mehnat qilishyapti. Ana shunday shijoatli yoshlardan biri minorali kran mashinisti Shodiyona Saydullayeva. Navoiylik yosh qiz ana shunday baland texnikada hech qanday qo'rquvsiz o'z faoliyatini olib bormoqda. U mehnatlari jasurligi evaziga esa kelajak bunyodkori medali bilan taqdirlandi. Hayot qiyinchiliklari insonni toblashi rost ekan. Shodiyona ham oilada yagona qiz bo'lsa-da, erka tantiq bo'lib ulg'aymadi. Aksincha og'ir xastalikka chalingan onasiga dori-darmon olishga mablag' kerakligi bois qurilishda ishlash va eng og'ir yumushlarni ham bajarish uchun o'zida kuch topdi. Uch akasiga ergashib o'sgani bois filada o'g'il bolalarga xos chapanlik bor emasmi? U kranchilikni bemalol ipladi va avval kollejda tahsil olgan bo'lsa-da, kranchilik sohasida qayta o'qidi. Shuda akamcha o'sgan uchun yoshligimdan o'zim qiziqqanman moshinalarga, veliklarga. Shuning uchun shu kasbni tanlaganman. Birinchi marta kranga balandlikka chiqqaningizga chuchumaganmisiz? Yo'q, qo'rqmaganman. Sezilmagan menga ko'pchilik bu savol bergan, men qo'rqmaganman lekin. Menga ota-onam lekin qarshilik qilishgan. Vaqtida qiyin ish boshida hammaga qiyin ko'rinadi, juda ko'pchilik pastdan qarab o'tirsangiz qo'rqinchli narsada ko'rinadi, lekin men o'zimga sezilmay o'rganib ketganman. Ishim yaxshi ko'raman. Balandlikdan chuchumaydigan qizning toliyi ham baland ekan. U Navoiy shahridagi ko'p qavatli uylarni barpo etishda qo'shgan munosib hissasi, tanlagan kasbiy halol mehnati tufayli bugun tilga tushdi. 30-iyun yoshlar kunida yurtboshimizning o'zi uning ko'ksiga kelajak bunyodkori medalini taqib qo'ydi. Prezidentimizni aynan o'zlari ko'ksingizga o'sha kelajak bunyodkori medalini taqiyotgan paytlari qanaqa hislar o'tdi ko'nglingizdan? Prezidentimiz o'rlay borishga hayajonim juda ham kuchli edi. O'zimga sig'may bordim. Qanaqadir o'zimga ishonmay, haqiqatdan ham shu yerga boryapmanmi? Yo'q, xayolimda bilay, yo'q tushunmay, har zamonda o'zim chimchilab qo'yardim, lekin o'ngimda bo'ldi. Juda ham hayajonlik. Hayotda bir marta bo'ldi. Hayajonlik narsa bo'ldi-da, chiqib juda ham uni tasavvurga sig'dirish ham juda qiyin. Bugun butun yurtimiz, jumladan Navoiy shahri ham ulkan bunyodkorlik maydoniga aylangan. Shodiyona xalqimiz ardoqlab nishonlaydigan buyuk Shodiyona mustaqillik bayramigacha qurib bitkazilishi lozim bo'lgan mahobatli bino qurilishi bilan band. U ko'zlagan marra ham boshqarayotgan kran bilan zabt etgan manzili kabi yuksakdir shubhasiz.